bismillahi musulmonni kofir deyish hukmi bu masala juda ham nozik va xatarlidir ayniqsa hozir aqoid ilmi bilimdonlari kam uni izlaganlar undan ham kam bo'lgan bo'lmagan narsa uchun ko'pchilikni kofir yoki mushrikka chiqarib yuboradiganlar ko'paygan bir paytda albatta har bir ijtimoiy muammoning o'z sabablari va omillari bo'lgani kabi odamlarni osonlikcha kofirga yoki mushrikka chiqarib yuboradiganlarning ko'payishining ham o'ziga yarasha sabab va omillari bor ularni batafsil o'rganishni mutaxassislarga havola qilib biz o'zimizga tegishli joyini bayon qilishga o'tamiz islom borasidagi ko'pgina xatolar qatori bu masaladagi xato ham asosan kishilarning diniy bilim saviyasining yo'qligi yoki xatoligidan kelib chiqadi eng yomoni o'sha kamchilikni to'g'rilashga harakat qilmaslikdir ushbu ma'noda kishilarga aytib yurgan ma'lumotlarimizni yozib qo'yish ham qarorga kirdi bu masalada sharhi aqidati tahoviya kitobida quyidagilar aytiladi ahli qiblalardan birortasini gunoh tufayli kofir qilmaymiz modomiki o'shani halol hisoblamasa bu kabi masalalarda ahli qibladan murod payg'ambar sollallohu alayhi vasallam keltirgan jamiki narsalarga iymon keltirib dinning asosiy narsalaridan birortasini inkor qilmaganlar ko'zda tutiladi demak ahli qiblalardan birortasini gunoh tufayli kofir qilmaymiz degani payg'ambar sollallohu alayhi vasallam keltirgan jamiki narsalarga iymon keltirib dinning asosiy narsalaridan biror narsani inkor qilmagan odamni gunohi kabira yoki boshqa gunoh tufayli kofir deb hukm chiqarmaymiz deganidir ammo gunoh ishlarni qilgan odamni kofir bo'ldi deydiganlar o'zlarining oyat va hadislarga amal qilib ish tutayotganlarini davo qiladilar va dalillar keltiradilar qur'oni karim va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida kufr deb nomlangan gunohlarga misollar quyidagilar alloh taolo moyida surasida aytadi kimki olloh nozil qilgan narsa ila hukm qilmasa bas ana o'shalar kofirlardir ikkinchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonni so'kmoqlik fisqdir u bilan urush qilmoq kufurdir deganlar buxoriy va muslim rivoyat qilgan uchinchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mendan so'ng ba'zingiz ba'zingizni bo'yningizni chopib kofir bo'lmang deganlar buxoriy va muslim rivoyat qilgan to'rtinchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmon bilan kufrning o'rtasida namozni tark qilish bordir deganlar muslim rivoyat qilgan beshinchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim allohdan o'zga ila qasam ichsa batahqih kofir bo'libdi deganlar imom al hakim rivoyat qilgan bu masalada ahli sunna va jamoa aytgan xulosa shuki mo'min odam gunohi kabira qilishi bilan kofir bo'lib qolmaydi faqat o'sha ishni halol sinasa kofir bo'ladi misol uchun aroq ichgan odam uni halol deb e'tiqod qilsa kofir bo'ladi aroqni halol deb e'tiqod qilmasayu uni ichsa osiy bo'ladi ahli sunna va jamoa hammalari gunohi kabira qilgan mo'min butunlay millatdan chiqib ketadigan kofir bo'lmasligiga ittifoq qilganlar chunki kufr ikkiga bo'linadi e'tiqodiy kufr va amaliy kufr boshqacha qilib aytganda islomdan chiqaradigan kufr va majoziy kufrga ba'zi bir gunohlarning oyat va hadislarda kufr deb atalishi aynan amaliy majoziy kufrdir agar gunohi kabira bilan dindan mutunlay chiqadigan bo'lsa gunohkor murtod bo'lib uni o'ldirish vojib bo'lar edi uning haqida af qabul qilinmas edi qasos ham olinmas edi zino o'g'rilik aroqxo'rlik va birovni zinoda ayblashda had shar'iy jazolar joriy qilinmas edi shariat hukmida esa mazkur gunohlarni qilgan odamlar murtad deb emas jazoga loyiq jinoyatchi deb topilgan bizning misollarimizdagi aroqxo'rga darra urish tayin qilingan agar aroq ichgan odam dindan chiqib kofir bo'ladigan bo'lsa uni mursad sifatida qatl qilish lozim bo'lar edi ba'zi gunohlarni qilganlar dindan chiqadigan darajada kofir bo'lmasliklariga oyati karimalardan dalillar bor الله تعالى بقرة سورة سدقوية لقلنا اتدى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان أي إيمان كتر جلال أجن قصاص فارس قلندا qulga qul ayolga ayol kimga o'z birodaridan bir narsa afv qilinsa bas yaxshilik ila so'ralsin va ado etish ham yaxshilikcha bo'lsin lekin oyati karimaga binoan odam o'ldirgan shaxsni qasos uchun albatta o'ldirish shart emas balki o'likni egalari kechib yuborsa o'ldirmay qo'yib yuborsa o'rniga xun puli olsa ham bo'ladi bunda o'lik egasi haqqini yaxshilik bilan so'rashi lozim aybdor taraf ham ularni haqqini yaxshilik bilan ado etishi zarur kimga o'z birodaridan bir narsa afuv qilinsa bas yaxshilik ila so'ralsin va ado etish ham yaxshilikcha bo'lsin madomiki o'likni egalari mardlik qilib jinoyatchi qotilni afuv etib uni o'ldirishni talab qilmadilarmi oxirigacha mard bo'lib xun pulini ham urush janjalsiz yaxshilikcha rozilik va muloyimlik bilan so'rasinlar jinoyatchi yoki uning odamlari ham narigi tarafga yetgan musibat judolik va qalb jarohatini unutmay ularni ko'ngillariga taskin berib g'irrobni qilmay kechga surmay xunni yaxshilik bilan ado etsin alloh ushbu oyatda birovni qasddan o'ldirgan odamni iymonlilar jumlasidan chiqarmadi balki uni qasos egasiga birodar deb atadi de. agar mo'min musulmonni o'ldirgan odam kofir bo'ladi degan hadisdagi kufr majoziy bo'lmay islomdan chiqaradigan kufr bo'lganida odam o'ldirgan kishini murtad sifatida albatta o'ldirish kerak bo'lar edi alloh taolo hujrat surasida aytadi agar mo'minlardan ikki toifa urushib ketsa

ammo o'sha hadisdagi kufr so'zi so'zi majoziy bo'lganidan bu oyatda urushib turganlar deyil mo'min deyilmoqda va birodarlaringiz orasini isloh qiling deyilmoqda ularni dindan chiqqan kofir sifatida qatl qiling deyilgani yo'q shuningdek qur'on va sunnat hamda ijmoda kelgan matnlarda zinokor o'g'ri va boshqa katta gunohlarni qilganlarni o'ldirmaslikka balki ularga had shar'iy jazo joriy qilishga dalolatlar kelgan bu esa ularning murtad emasliklarini taqozo qiladi ammo bundan gunohlarni qilaversa bo'lar ekan degan fikrga borish kerak emas bu ma'noda juda ehtiyot bo'lmoq lozim gunohni qilaversa bo'lar ekan deyishning o'zi kufrga olib boradi gap bir odamni kofirga chiqarib yuborish oson emasligi haqida bormoqda shuning uchun ham juda ehtiyot bo'lish zarur afsuski avvalda ham hozirda ham kishilarni kofirga chiqarishga ishqibozlar yetarli bo'lgan va bo'lmoqda holbuki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'zlari yuqoridagiga o'xshash ishlarga qarshi bo'lganlar an anasin roziyallohu anhu qola qal. rasulullohi sollallohu alayhi vasallam alkaffu عمن من قال لا إله إلا الله وَلَا نُكَفِّرُهُ بِذَنْبٍ وَلَا نُخْرِجُهُ مِنَ الْإِسْلَامِ بِعَمَلٍ رواه أبو داود أنس رضي الله عنه دان رواية في بيغنبر صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله ديغان كم سكتك مسلك جناه تفايل أنه كافر قد شكر ميمس إسلام دان abu dovud rivoyat qilgan bu hadisi sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uch muhim masalani bayon qilmoqdalar birinchi la ilaha illalloh degan kimsaga tegmaslik ya'ni kalimayi shahodatni aytib o'zining musulmonligini bildirib turgan kishiga tegmaslik uning joniga moliga zarar yetkazmaslik zarur zohirida musulmon bo'lib ko'rinib islomning zohiriy amallarini qilayotganlar bilan musulmoncha muomala qilinaveradi kishilarning ichki sirlari va hisob kitoblari allohning o'ziga havola ikkinchi gunohi tufayli uni kofirga chiqarmaymiz ya'ni la ilaha illallohuni aytib zohirida musulmon bo'lib ko'ringan odamni qilgan gunoh ishi tufayli kofirga chiqarmaymiz u kofir emas osiy mo'min bo'ladi uchinchi amali tufayli uni islomdan chiqarmaymiz ya'ni kalimayi tavhidni aytib islomni zohiridan ko'rsatib turgan odamni amali tufayli islom dini islom millatidan chiqarmaymiz bunday odamlarga amaliga yarasha tayin qilingan shar'iy jazo beriladi e'tiqodi buzilmasa islomdan chiqqan hisoblanmaydi umumiy qoida shu shundoq bo'lgandan keyin birovni kofirga chiqarishga zinho shoshilmaslik kerak modomiki alloh taologa shirk keltirmagan ekan birovni kofir deyish oson ish emas zero alloh taolo shirkdan boshqa gunohlarni kechirishi mumkinligini o'zi aytgan mushtahid imomlarimiz farzligi va haromligi haqida ixtilof qilgan va qur'oni karim hamda sunnatda qat'iy dalili yo'q narsalarni inkor qilishlik kufrga olib bormaydi birovni kofir deyishlik oson ish emas chunki bu ishning orqasidan kelib chiqadigan hukmlar ham o'ta xatarlidir avvalo imom buxoriy ibn umar va abu Hurayra roziyallohu anhulardan rivoyat qilgan hadisi sharifda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qachon kishi o'z birodariga ey kofir desa ikkovlaridan biri o'shandoq bo'ladi deganlar ya'ni haligi odam kofir bo'lmasa uni kofir degan odamning o'zi kofir bo'ladi chunki musulmonni kofir deyishni hukmi shu bas birovni kofir deyishdan oldin bu gap o'ziga qaytishi mumkinligini o'ylab qo'yish kerak bo'ladi ikkinchidan birovni kofir deb hukm chiqarilsa va o'shandoq bo'lsa ortidan o'ta xatarli ishlar sodir bo'lishi lozim ular quyidagilar birinchi u bilan xotini orasidagi nikoh buziladi ikkinchisi bolalari uning qaramog'idan chiqadi uchinchi jamiyat a'zoligidan mahrum bo'ladi to'rtinchi uni mahkamaga berib murtad degan hukm chiqariladi beshinchi u o'lsa yuvilmaydi kafallanmaydi janozasi o'qilmaydi musulmonlar qabristoniga ko'milmaydi va merosdan mahrum bo'ladi oltinchi o'sha holida o'lsa jahannamiy bo'ladi shuning uchun ham taqvodor va mutamakkin ulamolar birovni kofir deyishni o'zlariga ef ko'rmaydilar ba'zilari esa avval bu ishni qilgan bo'lsalar keyin bu ma'nodagi fatvolarini bekor qiladilar 970 hijriy sanada vafot etgan al bahrur royiq nomli kitobning muallifi hanafiylarning mashhur ulamolaridan bo'lmish ibn nazim rahmatullohi alayh xuddi shundoq qilganlar va agar bu masalada kofir deyish uchun to'qson to'qqizta -da dalil bo'lsayu kofir demaslik uchun birgina dalil bo'lsa to'qson to'qqizni qo'yib o'sha bir dalilni olish kerak deganlar ba'zi vaqtlarda kufr haqidagi umumiy fatvoni yakka shaxslarga tadbiq qilib yuborish orqali xatoga yo'l qo'yiladi misol uchun falon toifaga mansub kishilar kofir bo'ladi degan fatvo chiqqan bu o'sha toifaga mansub har bir kishi kofir degani emas yakka shaxslarga nisbatan kufr patvosini berishdan oldin so'rab surishtirish aniqlash va uning o'zi bilan bahs olib borib bo'yniga qo'yish lozim bo'ladi bu haqida aqoid ilmi ulamolari quyidagilarni aytadilar ba'zi bir gap kufr bo'lishi mumkin o'sha gapni aytgan kofir bo'ladi degan hukm chiqishi mumkin ammo mazkur gapni aytgan muayyan shaxsni hujjat va dalil bilan tasdiqlanmaguncha kofir deb hukm chiqarilmaydi alloh taolo niso surasida quyidagilarni aytgan aytganalbatta yetimlarning molini zulm ila yeganlar qorinlarida olovni yegan bo'lurlar va shubhasiz do'zaxga kirurlar ushbu oyati karimadagi va shunga o'xshash boshqa qo'rqitishlar haqdir ammo aniq bir shaxsga kelganda bu odam mana shu oyatga binoan albatta do'zaxga tushadi degan qat'iy gapni aytib bo'lmaydi ahli qibladan bo'lgan muayyan shaxsning do'zaxga kirishiga guvohlik berib bo'lmaydi chunki u mazkur oyat ma'nosini va hukmini bilmasligi tavba qilishligi o'sha gunohni yuvadigan yaxshilik qilishi shafoatchining shafoatidan manfaat olishi yoki boshqa sabablardan foydalanib qolishi ehtimoli bor bir odam kufr gapni aytdi vanin qozining oldiga keltirildi shunda qozi undan guvohlar davo qilayotgan masala kufr gapni aytgani haqida so'raydi u o'sha gapni aytganidan tonsa qo'yib yuboriladi chunki gapidan tonishining o'zi tavba hisoblanadi agar aybdor men bu gapni kufr ekanini bilmasdim desa unga tushuntirilib ikkinchi bor hushyor bo'lish ta'kidlanib uni qo'yib yuboriladi agar o'sha odam men bu gapni bilib aytdim dinimdan qaytdim desa uni tavba qilishga chorlanadi tavba qilgunicha qamab qo'yiladi kufr gapni aytib turgan odamga shu muomala bo'lganidan keyin mo'minligini aytib unga amal qilib turgan odamni turli gaplar tufayli kofirga chiqarib yuboraverish mutlaqo noto'g'ri bo'ladi shuning uchun bu ishda işte, o'ta hushyor bo'lish lozim